Jom Samarqandning qadimgi qishloqlaridan biridir. Qashqadaryoning Chiroqchi tumani va Ulus cho'llariga tutashib ketgan qishloq nafaqat viloyat, balki respublikamizning eng keksa maskanlaridan biridir. Jom qishloq fuqarolar yig'ini tarkibida Jom, Gerdaqo'rg'on, Tegirmonboshi, Omondara kabi katta mahallalar bor. Hududi ham shunga monand juda tarqoq. Bu qishloq 20 ming yildan ortiq muddatni o'z ichiga oladi. Beshbarmoq qishlog'i atrofidagi qoyalarda 51 joyda qadimiy ajdodlarimiz tomonidan chizilgan tog' echkisi, yo'lbars, ot va boshqa hayvonlarning rasmi chizilgan toshlar mavjud. Saljuqiylardan keyin Qoraxoniylar hukmronlik qilgan 200 yillik davrda ham ular bu yerlarga katta e'tibor qaratgan. Ular tog'ning yuqori qismida balandligi 9, eni 25 metr bo'lgan G'ishtband deyilgan suv to'g'onini qurishib, 300 ming kub suv saqlanadigan inshoot barpo etishgan. Endi Amir Temur Hazratlari hukmronligi bilan bog'liq tarixni olaylik. Sharafiddin Ali Yazdiyning zafarnomasida qayd etilishicha, Sohibqiron 1363-yilda Ilyosxo'ja bilan Jomda juda katta jang olib borgan. Ilyosxo'janing qaynog'asi Ahmad Husaynni shu yerda bo'lgan jangda yengib, mana shu qirlar osha Urgut tog' tizmalari orqali Sirdaryogacha quvib borgan. Sohibqiron qaytib kelgach, o'z lashkarlariga Jomda bir hafta davomida g'alaba ziyofati bergan ekan. Keyinchalik 1409-yilda ham Shohrux Mirzo o'g'li Ulug'bekni taxtga chiqarishga qattiq qarshilik ko'rsatgan Shayx Nuriddinni yana shu yerga otasi jang qilgan maydonga chorlaydi va uni yengib 15 yoshli Temurizodani taxtga o'tkazadi. Tarix ostonasi sanalgan Jom qishlog'i o'tmishi haqida soatlab gapirish mumkin. Biroq bu yerlarning jannatmakon joyga aylanib borayotgani bor gap. Tabiati go'zal, qirlar, so'qmoqlar, qoyatoshlar barchasi turizm obyektlaridir. E'tiboringiz uchun rahmat.